Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Sizlar bilan Ustech kanali. Har yili muntazam ravishda o'tkaziladigan xalqaro COS texnokorgazmasida texnologiya sohasidagi yirik kompaniyalar sizlar yaratgan eng so'nggi ishlanmalarni namoyish qiladilar. Joriy yilning yanvar oyida Las Vegas shahrida bo'lib o'tgan navbatdagi taqdimotda ham odamlar hayotini sezilarli darajada o'zgartirib yuborish kutilayotgan bir qator gadjetlar va texnologiyalar keng jamoatchilik e'tiboriga havola qilindi. Kutilmagan sovg'alarga boy bo'lgan mazkur ko'rgazmada texnologiyalar sohasida qanday yutuqlarga erishilgani, yil davomida bizni nimalar kutayotgani haqida oz bo'lsa-da tasavvur uyg'otish uchun ICT News quyida keltirgan top 10 talik ro'yxatini tuzib chiqdi. Birinchi o'rinda egiluvchan smartfon. Bir necha yillardan buyon Samsung, Lenovo va LG kabi yirik kompaniyalar o'z mijozlariga egiluvchan smartfonlarni va'da qilib kelayotgan bir paytda unchalik taniqli bo'lmagan Royola kompaniyasi COS 2019 ko'rgazmasi mehmonlariga birinchilardan bo'lib to'liq funksiyali egiluvchan smartfon Flex 5ni namoyish qildi. Allaqachon sotuvga chiqarilgan smartfon Android 9 tizimida ishlaydi va yaxshigina texnik xususiyatlarga ega. Shunday bo'lsa-da ekspertlar uni iste'molchilar talabini to'la qondira olishiga shubha bilan qarashmoqda. Ikkinchi o'rinda egiluvchan displeyli televizorlar. 2019-yilning asosiy mavzusiga aylangan egiluvchan ekranli texnologiyalardan televizorlar ham chetda qolmadi. LG kompaniyasi yaratgan o'rama mexanizmli LG Signature OLED TV-R televizori bu boradagi dastlabki aks sado bo'lib yangradi. O'ziga xos ustun shakliga ega bo'lgan televizorni ko'rishdan avval uning tugmasini bosasiz va asosan ingichka ekran o'sib chiqadi. O'chirganda esa aksincha xuddi mato o'rama kabi asosga yig'iladi. Bu o'z navbatida xonada ortiqcha joy egallashning oldini oladi. 3-chi o'rinda kvant kompyuterlari. Yaqin o'tmishda xuddi hisoblash mashinalari davrida kalkulyatorlar bilan bo'lgani kabi kvant kompyuterlar ham hech qachon ushalmaydigan orzuda ko'rinardi. Biroq IBM kompaniyasi COS 2019 ko'rgazmasida bir necha yil davomida yaratgan Quantum System 1 modelini taqdim qilib, bu kabi qarashlarni yo'qqa chiqardi. Odatdagidan ko'ra anchayin katta hajmga ega bo'lgan bunday kompyuterlar uy sharoitida foydalanishga mo'ljallanmagan. Albatta, kvant kompyuterlardan olimlar, yirik kompaniyalar foydalanishi ko'zda tutilgan bo'lib, ular yordamida sun'iy ong yaratish mumkin. 4-chi o'rinda uchar taksilar. Bell kompaniyasi ham ko'rgazma mehmonlarini hayratga solishda raqobatchilardan qolishmadi. Texnoko'rgazmada kompaniya uchuvchisiz boshqariladigan aerotaksilarni to'liq ishlaydigan namunasini namoyish qildi. Ushbu model xalqaro kompaniya Uberning havo kemasi vazifasini egallashga asosiy nomzod bo'lib turibdi. Albatta, uning 2019-yildanoq iste'molga kirish ehtimoldan ancha yiroq. Biroq shu kungacha faqatgina fantastik filmlarda ko'rishimiz mumkin bo'lgan kashfiyot har qancha kutishga arziydi. 5-chi o'rinda qadam tashlab yuradigan avtomobil. Qariyb 2 yildan buyon Hyundai kompaniyasi robot va avtomobil gibrid evolyutsiyasini yaratish bilan ovora bo'lib kelayotgan edi. Nihoyat COS 2019'da mazkur yangilik ko'rgazmaga qo'yildi. 4 oyoqli avtomobil bir qarashda qiziqarli, ammo foydasiz deb foydadek ko'rinishi mumkin. Biroq undan asosan favqulodda vaziyatlarda foydalanish ko'zda tutilgan. Evolyutsiyaning oyoqlari tsunami, zilzila va shu kabi tabiiy ofatlar vaqtida vayronalar orasida yoki noqulay yo'llarda ham bemalol harakatlanish hamda qutqaruv ishlarini olib borish imkonini berishi aytilmoqda. 6-chi o'rinda haydovchisiz avtomobil va hammol robotlar. Do'kon-modakon yurishdan ko'ra kerakli narsalarni buyurtma qilishni afzal ko'ruvchilar sonining kundan kunga ortib borishi tovarlarni yetkazib berish xizmatiga bo'lgan ehtiyojning tobora kuchayishiga sabab bo'lyapti. Bu borada Continental kompaniyasi haydovchisiz avtomobil va hammol robotlar yordamida ishchi kuchi bilan bog'liq muammoni hal etishni taklif etmoqda. Hozircha robotlar odatdagi ko'rinishdan farq qilmaydi, biroq ishlab chiqaruvchilar ularning kuchuklar qiyofasida bo'lishini aytishyapti. Loyiha allaqachon ishlab chiqarilgan, gadjetni oxiriga yetkazish qoldi xolos. Katta ehtimol bilan ular tez orada sotuvga chiqarilishi kutilmoqda. 7-chi o'rinda Hyperloop tovushdan ham tez. Vakuum poyezdlar texnologiyasiga qariyb $1 million sarmoya kiritgan
Richard Bransonning so'zlariga ko'ra, tez orada transport bilan bog'liq barcha muammolar bartaraf qilinadi. Tovush tezligidan yuqori harakatlanish evaziga eng uzoq masofani ham bor yo'g'i bir necha 10 daqiqada bosib o'tish mumkin bo'ladi. Bu esa odamlar o'z uyidan yuzlab kilometr olishda ham ishlash imkonini paydo bo'lishini anglatadi. 8-o'rinda Samsung kompaniyasining Galaxy Fold nomli inqilobiy gadjeti. Samsung kompaniyasi ko'pchilikda qiziqish uyg'otgan ilk yig'ma smartfon Samsung Galaxy Fold'ni taqdim qildi. Ushbu gadjet qulay tarzda yig'ilib, katta ekranli qiyofadan ixcham shaklga kiradi. Qurilma keng ishlab chiqarish uchun tayyor savdo rastalarida esa 2019 yilning 1-yarmida paydo bo'lishi kerak. Lekin kutilmagan muammolar sababli uni sotuvga chiqarmadi. Yaqin orada ushbu smartfon ham keng ommaga tarqaladi. 9-o'rinda iPhone 11. Yangi iPhone 11 ning sotuvga chiqarilishiga hali ancha vaqt bor bo'lsa-da, gadjet haqida yetarlicha xabarlar tarqalib ulgurdi. Apple kompaniyasi egiluvchan smartfon ustida ish olib borayotgani allaqachon hammaga ma'lum, lekin u 2019 yilda chiqmasligi aniq. Yangi model avvalgilardan unchalik farq qilmaydi. Uning yanada yuqori sifatli kameraga ega bo'lishi ehtimol ham yo'q emas. 10-o'rinda elektrostansiyali uylar. Uzoq yillar davomida energiya olishning yashil usullarini yaratish bo'yicha izlanishlar olib boryapti. Biroq ko'pchilik bu jarayonning cho'zilib ketganidan nolib, ehtimol umidini uzgan bo'lishi ham mumkin. Hechqisi yo'q, tez orada bari o'z o'rniga tushadi. Vaqti kelib, erta tongda quyosh chiqishi bilan 7100 vatli chiroqlarni yoritish quvvatiga ega elektr manbayini ola boshlaysiz. Bugungi kunga kelib, olimlar quyosh batareyalari o'rnini bosa oladigan uyingizni bemalol elektr quvvati bilan ta'minlash imkonini beruvchi bo'yoqlar yaratishga juda yaqin turishibdi. Bunday bo'yoqlar tarkibida kvant nuqtalari, mikroskopik o'tkazgichlar yoki yarim o'tkazgichlar bo'ladi. Bordi-yu ular sotuvga chiqsa, bundan bexabar qolmasligingiz aniq. Joriy yilda texnologiyalar taraqqiyoti sezilarli darajada olg'a siljidi. To'g'ri, ko'rgazmada qo'yilgan gadjetlarning hammasi ham hozirdanoq sotib olish imkoni yo'q. Biroq ular chindan ham ilm fanda haqiqiy to'ntarish bo'lib bemalol ayta olamiz. Shu bilan bugungi video roligimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Agar shu videodan oz bo'lsa-da o'zingizga biror foyda olgan bo'lsangiz, videoga like bosishni unutmang. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.